السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل رمزنا وصودا وتكزيوتكن فقط أوزيجين إيت قد قلدين لردن قلب قويين الله سبحانه وتعالى حمد والسنة لربوزن. الله تعالى لن سيك لي رسول محمد صلى الله عليه وسلم جيكس السلامات لر سلام لر ورحمت لر يغلسن. وزاد كريشكن يخشي إنسان لرغ الله لن رحمت لربوزن. Navroz radio kanalining xolislik sari dasturi yana sizlarni mushohada gulchaligi sayr ettirishga taklif etadi. Dasturimiz orqali payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'g'itlari va u zotning hadislariga tayanib, olimlar tomonidan ma'lum qilingan gunoh kabiralar haqida hikoya qilamiz. Shuningdek, sahobalar hamda tobeinlar hayotidan go'zal voqealar keltirib o'tiladi. Bugungi kun sahifasida esa zamondoshlarimizga tegishli hodisotlar va xitoblar yangraydi. Sheriyat bo'stonida sayr etib topganlarimizni esa hissiyot olamida ruknida tinglashingiz mumkin. Dastavval har doimgidek payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning o'g'itlariga quloq tutaylik. Payg'ambarimiz o'g'itlari. Sakkizinchi gunoh kabira dunyo uchun ilm o'rganish va ilmni yashirish. Alloh taolo Fotir surasining 28-oyatida shunday deydi: Albatta Allohdan bandalari orasidagi olim bilimdonlar qo'rqur. Shak shubhasiz Alloh qudratli, mag'firatlidir. Ushbu oyat borasida aytilgan tafsirlar quyidagicha. Ibn Abbos: Alloh taolo bu bilan qudratim, izzatim va saltanatimni bilgan bandalarim jina mendan qo'rqadi deydi. Mujohid va Shabi aytadilar: Alloh taoladan qo'rqqan kishigina olimdir. Robi ibn Anas aytganlar: Kimki Allohdan qo'rqmas ekan, u olim emas. Biz nozil qilgan hujjatlar va hidoyatdan Muhammad alayhissalomning haq payg'ambar ekanligi haqidagi narsalarni odamlarga kitobda Tavrotda ravshan qilib berganimizdan keyin yashiradigan kimsalarni shubhasiz Alloh la'natlagay va la'natlovchi zotlar, farishtalar va mu'minlar la'natlagaylar. Baqara surasi 159-oyat. Bu oyat yahudiy ulamolari xususida nozil bo'lgan. Ibn Abbos roziyallohu anhuning aytishicha, insonlar va jinlardan boshqa barcha narsalar la'natlaydi. Ibn Mas'ud aytganlarki, ikki musulmon bir-biriga la'nat aytadigan bo'lsa, bu la'nat Muhammad sallallohu alayhi va sallamning haq payg'ambar ekanligini va u zotning sifatlarini yashirgan yahudiy va nasroniylarga qaytadi. Eslang ey Muhammad, Alloh kitob berilgan kimsalardan albatta u kitobni odamlarga ochiq bayon qilursizlar va yashirmaysizlar deb ahd paymon olgan edi. So'ng ular bu ahd paymonni ortlariga tashladilar va uni ozgina qiymatga sotdilar. Ularning bu oldi sotdilari naqadar yomon ish bo'ldi. Ali Imron surasi 187-oyat. Vohidi aytganlarki, bu oyat Madina yahudiylari haqida nozil bo'lgan. Alloh Tavrotda ulardan Muhammad sallallohu alayhi va sallamning haq payg'ambar ekanligi, sifatlari va yuborilish zamoni va makonini bayon qilishga, uni yashirmaslikka ahd paymon olgan edi. Alloh taolo aytganda, uni odamlarga ochiq bayon qilursizlar va yashirmaysizlar. Va Alloh taoloning yahudiy ulamolaridan kitoblaridagi narsalarni odamlarga bayon qilib berishlari xususida olgan ahdu paymonidir. Ularning kitobida esa Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ham zikrlari kelgan degan edi Hasan roziyallohu anhu. Uni ozgina qiymatga sotdilar degani, ular ilmli bo'lganlar uchun ilmsiz johil kimsalardan narsalar olardilar. Shu arzimas dunyoviy narsadan mahrum bo'lib qolishdan qo'rqib, ahdlarini buzdilar. Ularning bu oldi sotdilari naqadar yomon ish bo'ldi oyat karimasi haqida Ibn Abbos roziyallohu anhu ularning savdolari jirkanchlik bo'lib ziyon ko'rdilar degan edi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimki Allohning yuzi qasd qilinadigan ilmni faqat biron dunyoviy narsaga yetishish uchun o'rganadigan bo'lsa, qiyomat kunida jannatning hidini ham topmaydi deganlar Abu Dovud rivoyati. Do'zaxga yuzi bilan sudraladigan 3 kishi haqidagi hadis Riyo bo'limida keltirilgan edi. Ulardan biriga olim deb aytishlari uchun ilm o'rganding, bu narsa aytildi deyiladi. Payg'ambar alayhissalom aytganlarki, kimdan bilgan narsasi haqida so'rasa, uni yashirsa, qiyomat kuni Alloh u kimsani olovdan bo'lgan yugan bilan yuganlab qo'yadi. Ibn Hibbon
va hokim rivoyati. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sendan foydasiz ilmdan panoh berishingni so'rayman deb duo qilardilar Muslim rivoyati. Usama ibn Zayd roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi u kishi payg'ambar alayhissalomning shunday deganlarini eshitdi. Qiyomat kunida bir kishi olib kelinib do'zaxga uloqtiriladi. Uning ichak chavoqlari osilib yoyilib ketadi-da, xuddi eshak tegirmon atrofida aylanganidek ularga o'ralashib qoladi. Do'zax ahli uning atrofiga to'planishadi-da, "Ey falonchi, senga nima bo'ldi? Axir seni yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytarmasmiding?" deb so'rashadi. U, "Sizlarni yaxshilikka buyurardim-u, o'zim qilmasdim. Yomonlikdan qaytarardim-u, o'zim qaytmasdim." deydi. Buxoriy Muslim rivoyati. Ibn Mas'ud aytadilar, kim ilm o'rganib unga amal qilmasa, ilm uning faqat kibrini ziyoda qiladi. Hilol ibn A'lo aytganlar, ilm talab qilish qiyin, uni yodlash talab qilishdan ham qiyin. Unga amal qilish yodlashdan ham qiyin. Unda salomat qolish amal qilishdan ham qiyinroq. Alloh taolodan barcha balolardan salomat saqlashni va o'zi yaxshi ko'rgan, rozi bo'lgan narsalarga muvaffaq qilishini so'raymiz. Albatta, u sahiy va karim zotdir. Payg'ambarlar hayotidan saboqlar. Hazrat Ibrohim alayhissalom Namrudning olovidan qutulgandan keyin Urfa tomondagi unga iymon keltirgan Xiron podshohining qizi Soraga uylandi. Keyin ular Shom tarafga Suriyaga ketishdi. Biroz vaqt o'tgach Suriyadan Misrga borishdi. U yerdagi xalqni ham haq yo'liga da'vat qilishdi. Misr podshohi Ibrohim alayhissalom bilan gaplashdi va unga bir qancha hadiyalar berdi. Bu hadiyalar ichida Hojar ismli joriya ham bor edi. Ibrohim alayhissalom Hazrat Hojardan bir o'g'il farzand ko'rdi. Ismini Ismoil qo'yishdi. Hazrat Sora esa farzandsiz edi. Allohning amri bilan Ibrohim alayhissalom Hazrat Hojarni hamda o'g'li Ismoilni Makka tarafga olib ketdi va o'sha yerda qoldirdi. Hazrat Ismoil o'sha yerda o'sib ulg'aydi. U yerdagi Jurhum qabilasidan uylandi va 12 ta farzand ko'rdi. Ismoil alayhissalom ulg'aygach Ibrohim alayhissalom ham Makkaga keldi. Hazrat Ismoil bilan birga Baytullohni qurdilar. U yerni tavof etdilar. Allohning amri bilan Ibrohim alayhissalom Makkadagi Qubays tog'iga chiqib insonlarni Ka'bani tavof qilishga chaqirdi. Uning bu ovozini eshitgan ruhlar bu olamda shu chaqiriqqa ergashib Ka'baga boradilar. Labbayk, bu chaqiriqni eshitdik, qabul etdik deb bu yerni tavof etadilar. Ismoil alayhissalom bu yerdagi qavmni haq yo'liga da'vat etdi. Hijoz va Yaman aholisini Allohning birligiga, faqatgina unga ibodat qilishga chaqirdi. Hazrat Ismoilning o'g'illari, nabiralari ko'paydi, atrofga yoyildi. Bu qavmga Bani Ismoil deyildi. Buning ma'nosi Ismoil o'g'illari deganidir. Hazrat Ismoilning 40-chi avlodi o'laroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam butun olamga payg'ambar qilib yuborildilar. Barcha insonlarni haqning birligiga da'vat etdilar. Ibrohim alayhissalomning birinchi xotini Hazrat Sora bolasi yo'qligidan juda ko'p yig'lar, Allohga nola qilar edi. Alloh taolo unga ham Ishoq ismli bir o'g'il berdi. Hazrat Sora bu paytda juda qari edi. Ko'p duo qildi. Hazrat Ishoq alayhissalom ulg'aygach Shom va uning atrofidagi xalqni haqqa da'vat qilishga buyurildi. Uni Allohning birligiga, unga ibodat etishga otasi Ibrohim alayhissalom yo'li va kitobi orqali da'vat qildi. Ishoq alayhissalom otasiga juda o'xshar edi. Uni ham soqolda ko'rganlar Ibrohim alayhissalom deb o'ylardilar. Ishoq alayhissalom Ays va Yaqub ismli ikki farzand ko'rdi. Ays amakisi Ismoil alayhissalomning qiziga uylandi. Undan ko'p farzand dunyoga keldi. Yaqub alayhissalomga otasi vafotdan keyin nubuvvat berildi. U otasining ishini davom ettirdi. Xalqni Ibrohim alayhissalomga o'xshab haq yo'liga chaqirdi. Ishoq alayhissalom otasining yurti bo'lgan Kanon elida qoldi, u yerda uylanib ko'paydi. Qur'oni Karimda Ismoil alayhissalom va Ishoq alayhissalom haqida ham bir qancha oyat karimalar bor. Bu oyat karimalar bizga ular haqida ma'lumotlar va o'g'itlar beradi.